Gaius? Nima bo'ldi? Qanday qilding? Gapir. Nima bo'lganini bilmayman. Buni ko'rib qolishsa, Meni bunga daxlim yo'q. Men axir sen qilding. Buni qayerdan o'rgangansan? Hech qayerda. Jodu qilishni qayerdan bilasan? Bilmadim. Kimdan o'rganding? Javob ber. Gapir. Men hech kimdan o'rganganim yo'q. Yolg'on gapiryapsan, yigitcha. Nima deyishim kerak? Haqiqatni ayt. Shunday tug'ilganman. Bo'lishi mumkin emas. Sen kimsan? Sizga xat berib yuborishganda. Meni ko'z.